Qizim bilan ovqat ichyapmiz. Bu yoqda Miruslam ham bor, faqat futbolkasi. Bu yoqda bolajonim. Dilnozaxon ham yonimdalar, qalchayib o'tirmayaptilar. Qani, qo'lingizni ushlab qo'y, qo'lingizni. Bering qo'lingizni. Mana, qo'llar. Mana. Nima video qilishga hayron bo'lib o'tiribmiz. Bir qarab chiqsam, 14 tami, 15 ta 1 million, 2 million, 3 millionlik videoyim bor ekan. Ana bir xil blogerlar kirsanglarni bundoq qadab qo'yadi-yu profiliga. Shunaqalardan millionlardan 1 million, 2 million, bu achchiq 3 million taliklardan 15 ta bor ekan. Ana 950 ming, 900 mingta, 1 millionga yaqin qolganlardan 6 ta, 7 ta bor ekan. Hop, nima qiziq narsa bersammikan, eski videolarimdagi bir xil bo'lib qolmasin deb shuni o'ylab o'tiruvdim. Obunachilarimga, yana yangi qo'shiladigan obunachilarga nima qiziq narsa video olsammikan? Nima fikr bildirasizlar? Yordam beringlar.